Aka, ish qilib boshqa joydan пылесос kenemlarga olib qo'ymaysizmi? Kir mashinadan tashqari mana bunaqa eng zo'r kompressor LG пылесос degan katta скидка qilib yuborganmiz, aka. 190-200 dollar sotiladigan eng oxirgi навороченный modellarni 163 dollardan qilib qo'yganmiz. Ручной управление bo'ladi. Hammasi yoqishi, o'chirishi, past baland qilishda mana shu yerda удобный bo'ladi. O'zida ikkita katta насадка si chiqadi. Buni ikkita фишка si bor. Hech qaysi пылесос ni bunaqa фишка si yo'q. Eng birinchi фишка si mana bu bo'ladi. Kompressor bo'ladi. Kompressor bo'tga tushayotgan axlatlarni прессовать qilib berish hisobiga 4 marta boshqa пылесос ga qaraganda ko'proq мусор oladi и yana chang ham chiqara olmaydi. Allergiyasi bor odamlarga ham buni bemalol tavsiya beramiz. Bunda mana ichki tomonida ikkinchi чашка si турбоциклон degan чашка bo'ladi. Bu yerda havoni обработка qilib, changlarni обработка qilib, umuman обратный chang chiqara olmaydi. Aka, tez telefon qilib заказ qiladigan joyi 163 dollardan bunaqa narxda hech qayerdan topa olmaysiz. Mana modeli bo'ladi. Qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz.